mana shunaqangi kuchli yomg'irda biz aeroportga qarab yo'l oldik. Bugun Alimsher bilan uchib ketamiz. Videolar yindaganimiz yo'q, to'g'risi. Ikkalamiz turamiz. Biz ko'rib qolsa xato bo'lmasin. Bunaqa yomg'irdan keyin sen sigiring bolalaydi, Vasya. Xullas, yoshlikdagi multfilmni esga tushib ketyapti. Yomg'ir artib. Vay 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 vay. Allohning o'zi saqlasin. Sel. Ne yapıyorsun? Odur karama karşı çıkalım diyor. Karama kapıya çıkandığında ki bunu sıraydı. Bana çıkıp et koymuyordu ha? Ne var ya? Ana yomg'ir, ana yomg'ir, ana yomg'ir. Yomg'irda qaraylar, yog'ishini yomg'irda. Hop, yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sog'misizlar? Salomatmisizlar? To'g'risi, hech yomon yo'q qo'yibdi, yomg'ir. Assalomu alaykum, hamma-hammaga. Arzamasdan xayrli kech, hurmatli obunachilar. Biz mana hozir Umar Shohlarkidan chiqib fermaga bordik, tuya sutiga. Kasallar bordi, ularni yotkizib qo'yib. Uzr so'raymiz mashinani yonidan. Xavfli vaziyat ko'rib ketdi. Bu fermaga borib kasalni yotkizib, endi aeroportga qarab yo'l oldik. Boshlandi ana telefon qilishlar. Yomg'ir lekin mazza. Bunaqa yomg'ir bo'lmaydi, uyib ketasizlar. Yomg'irni artib yubormayapti. Jala yomg'ir deb shuni aytasizmi? Sevdingmi? Nima deydi? Kuchli yomg'ir. Kuchli yomg'ir. Yomg'irda tezi. Yog'ishini qaranglar, yog'ishini. Xullas azizlar, bo'lmasa kuzatishda davom etinglar. Mana shunaqangi kuchli yomg'irda biz aeroportga qarab yo'l oldik. Bugun Alimsher bilan uchib ketamiz. Videolar yindaganimiz yo'q, to'g'risi. Ikkalamiz turamiz. Bizni ko'rib qolsa xato bo'lmasin. Biz yo'l borganda ko'rasizlar. Ko'rinmayapti. Gapdimi? Marg'ilonda kombinat degan joydan ketyapmiz hozir. Kombinat bozoridan o'tib. Dvornikdan qo'qayapman, sinib ketib qolmasmi endi? Yaxshi. Yong'oqdi, yong'oqdi bo'lib, banaqalar poqillab boryapti. Bu yerda. Hurmatli yurtdoshlar, kuzatishda davom etinglar. Bunaqa yomg'irda hozir aeroport yo'q holatda ham o'zlaringiz ko'rasizlar. Kuzatinglar. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli obunachilar, barchalarga yana bir bor assalomu alaykum. Bugun Farg'onada to'g'risi havo juda ham aniq, ko'ryapsizlar yomg'ir yog'ishi. Biz aynan Farg'ona xalqaro aeroportida turibmiz. Mehmon ko'rsatishda aeroportda. Boyagi bundan oldingi videoda aynan aeroportga ketyapmiz deb aytib o'tgandim. Juda ko'pchilik qiziqishi mumkin. Nima uchun aeroportga bordi? Nima o'zi sababi deb. Bugun to'g'risi sizlar jiyanim uchun kuzatgani chiqdim. O'shancha sizlarga ozgina prank qilay dedim, lekin havo juda ham mazza bo'lyapti. Rasa dam oladigan havo, yomg'ir. Bunaqa yomg'irdan keyin sen sigiring bolalaydi, Vasya.
Xullas yoshligidagi multfilmlar esga tushib ketyapti. Xullas hammasi zo'r. Endi azizlar kuzatishda davom etinglar. Biz hali to'xtaganmiz yo'q. Ertalabda mana tuya ustiga bordik, Umar shohnikiga bordik. Ana undan keyin minnatga qotishyapti, nima qilishyapti? Xullas ayib e'tibor chalg'imaymiz. Xullas bu Nexus 3 ni gulishtirib ketib qoldi azizlar. Pax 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 qo'qib ketyapti. Xullas aytib o'tgandek Umar shohnikiga bordik, tuya ustiga borib kasalni yotqizdik. Undan tashqari mana hozir sağ olun, selamat olun. Yine paklılaşıyordu. Yani aeroportta geldik. Ciyan'da küzettik. Hani şimdi yine kayıt kıyasını gittiğimiz. Çünkü az Bukhara'dan bir bemar keli yaptılar. Aynen ben şu bemarda kütü alıp daha kalırsa klinikaya yerleştirdim. Doğrusu uyup gittik. Amerika'da hoca onamaya rahmet. Yakışıyor. Ben şimdi bilip durmam ki cümletken geldim. Flaş yok dediğim ama kullar yağmur uçmaya. Kullar sağ olun, selamat olun. Bizi küzettiler. Devam ettiler. Bundan keyingi videoni biroz ko'rishgacha hamma-hammaga xayr. Ammo yomon paqillatgan odam bor-ku. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kodi bilan 668 52 00 99lik kodi bilan 406 00 80 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.